Orta Chirchiq Toshkent viloyati tumanlari ichida poytaxtga eng yaqin hudud hisoblanadi. Toshkentga kelgan mehmonlar Orta Chirchiq tumani tabiati, shirindan shakar mevalaridan bahramand bo'lishni istaydi. Biz bugun agroturizm ko'rsatuvida shu haqida hikoya qilamiz. Assalomu alaykum Ulug'bek aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi kelib qoldingizmi? Rahmat. Keldik mana. Ulug'bek aka, mana men sizga aytgan olma bog' mana shu. Farovon hayot kaliti, MCJ intensiv olma bog'i. Aynan hozir hosil yig'im payti. Yig'im payti, xuddi shunday. Yaxshimisiz siz ham? Yaxshimisiz? Bular Duryor shu olma bog'ni agronomi hisoblanadilar. Bevosita o'zlari o'sha olmani yetishtirish, o'sha terish, hosilga topshirish hamma ishlab shu Duryorning o'zlari hammasini o'zlar bevosita nazorat qiladilar. O'sha hali viloyatda turizmni rivojlantirish, hali agroturizm deganda mana shu joyda nazar tutgan ekansiz. Albatta, bu Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumani, shundoq Toshkent shahrini yonginasida joylashgan tuman hisoblanadi. Va o'sha iqlim sharoitidan o'sha qishloq xo'jaligiga juda ham ixtisoslashgan tuman hisoblanadi. Va mana olma bog'larimiz bor. Bundan tashqari yana qishloq xo'jaligi agroturizm sohasida boshqa yana yo'nalish turlarimiz bor. Biz o'sha Toshkent shahariga kelgan chet ellik sayyohlarni bevosita mana shu agroturizm yo'nalishi bo'yicha olib kelib, mana shu yerlarda aylantirib, ko'rsatib, olmalarni o'zlari albatta olma teradigan. Albatta, ular o'sha qishloq xo'jaligi mahsulotlariga juda ham qiziqishadi ular. Ularda qiziqish juda ham yuqori. Uni tayyorlanish jarayoni, ularni o'sha chet davlatlarga eksport qilish jarayoni qanaqa kechadi? O'sha o'zlari bevosita o'zlari shu guvoh bo'lishadi. Shuning uchun ularda juda katta taassurot qoldiradi. Shuning uchun qiziqish juda yuqori. Shu sababli o'sha chet ellik sayyohlarimiz bu qishloq xo'jaligi o'sha tur marshrutlariga qo'shganmiz bularni hammasini. Agroturizm bilan bog'liq obyektlar ko'pmi? Albatta, O'rta Chirchiq tumanida juda ham ko'p. Bundan tashqari chorvachilik bor. Issiqxonalarimiz bor. Bundan tashqari bizdan Toshkent viloyatimizda masalan Parkent uzumlari, masalan Zangiota, Quyi Chirchiq tumanlarimizda bor. Baliq xo'jayliklariga ixtisoslashgan masalan hududlar hisoblanadi. Masalan Parkent uzumlari bilan juda ham mashhur. Bundan tashqari u yerda degustatsiya markazlarimiz bor. U yerda yetishtirilgan uzumni bevosita o'sha joyning o'zida vino tayyorlashadi. U vinoni borib o'zlari tatib ko'rib, o'sha joyida tanishishlari mumkin. O'sha ta'mi bilan, uni yetishtirish jarayoni bilan, terish uni qanaqa chetga eksport qilish, o'sha jarayonlar bilan bevosita ular o'sha tanish imkoniyati mavjud u yerda. Tashkil bo'lish tarixi, biz bu bog'i 2016-yilda tashkil qilganmiz. Bu yil 4-yilning oxiri bo'ladi. Bu yil endi hosillarimiz xudoga shukr yaxshi bo'ldi. O'ylaganimizdan ko'ra ancha ko'proq hosildorlikka erishdik. Nechta xil olmani turi bor bu yerda? Bu joyda bizda hozir 6 xil olma navrini turlari bor. Ulardan ko'pini biz Turkiyadan olib kelganmiz. Nimaga endi Turkiyadan? Masalan, bizni o'zimizni ham olmalarimiz bor-ku. U Turkiyani olmasi bilan bu O'zbekistonning olmasini farqi nima? Farqi shundaki, ularni mevalari eksportga juda ham moslashtirgan, hosildorligi ham juda ham yuqori. Aynan Turkiyadan keltirishimizni boshqa sabablardan biri, ularning iqlimi bizning iqlimga juda ham moslashgan. Uni moslashtirishda ham hojati yo'q, demak, shunaqa. Iqlimi O'zbekistonga yaqin. Bu olmani navini nima dedingiz? Pink Lady. Pink Lady. Bu ham o'sha chet eldan kelingan shu. Bu ham xuddi o'sha Turkiyadan keltirilgan. Ha. Bu qachon pishadi? Bu oktyabr oxirlariga pishadigan nav. Bu yana qizg'ish rang oladi. Juda ham chiroyli bo'lib. Bu nav yanada yaxshiligi shundaki, sababi bu sovuq xonalarda juda yaxshi saqlanadi. Uzoqqa chidaydi ekan. Ha. Siz ko'rib turgan ko'chat hozir 4 yillik ko'chat. 3-chi yildan hosildorlikka kirishni boshlagan, 4-chi yil aynan kuchaygan hosildorlikka kirdi desa ham bo'laveradi. Eng qizig'i bu bog'lar tejamkor texnologiyalar yordamida sug'oriladi. Ya'ni tomchilatib sug'orish asosida bog'lar
Düşündü. Yetiştirildi. Bu yani bir zamanavi teknoloji ve olmanı mazali buluştuğum bu teknolojiye katta ahamiyet geliyor. Çünkü hazır memleketimizde tomchilatib sug'orish texnologiyasini keng targ'ib etish haqida gap so'z bo'lyapti. Demek mana shu bütün bog'dagi hamma mevalar tomchilatib sug'orish sistemasi bo'yicha sug'oriladi bizda. Biz mana hozir yangi sektorga keldik. Bu yerda ko'chatlar hali yangini hol ekanda. Yo'q, bular yangini hol emas. Biz bularni navlarini almashtirganmiz kurtak payvandlash yo'li bilan. Payvandlash. Payvandlaganmiz. Aytdim, tagidagisi katta daraxtga o'xshaydi deydi. Bu qanaqa usulda bo'ladi bu? Bu kurtak payvandlash ko'z ko'chirish yo'li bilan bo'ladi. Boyaga yetgan novdadan kurtak ko'chirib olinib, daraxtning yetarli shoxiga, yetilgan shoxiga qo'yiladi. Biz endi bu payvandlash sabab shundaki, bizda qizil nav bo'lgan, olib kelganmiz va bizda mahalliy sharoitga moslashmadi va yetarlicha rang olmadi. Shu sababli biz golden naviga buni payvandladik. Bu golden navi. Golden navi aynan o'zimiz bozor juda ham sevib, ekspert sevib iste'mol qiladigan navlardan bittasi. Bu yerda mana shu maydonda hammasi o'sha golden navi. Ha, xuddi shunday. Payvandlangani. Payvandlashni ham o'ziga xos bir sir asrori bormi? Bor. Kurtak payvandni har tomonlama o'ylab qilinmasa, payvand o'xshamay qolishi mumkin. Ob-havoga ahamiyat berish kerak. Payvand qilingandan keyin yog'ingarchilik yog'magan yog'masligi kerak. Haddan ziyod sovuq havo bo'lmasligi kerak. Kechga ham, hatto kechasi ham sovuq. Qaysi mavsumda payvandlanadi? Aynan sentyabr oxirlarida va bahorni boshlarida. Hozir payvandlash payt ekanda, demak. Xuddi shunday. Xuddi hozir. Sentyabr oxirlari. Xuddi shunday. Durbek, mana biz hozir demak Fransiyadan keltirilgan noklar, nok plantatsiyasi deymizmi endi buni ham? Ha. Sektormi? Nok ko'chatlari Fransiyadan keltirilgan. Necha yil bo'ldi bu keltirilganiga bu ko'chatlar? Bularni biz o'tgan 2018-yilda olib keldik. Ha, 2 yillik ko'chat. 2 yillik ko'chatlar bu yil hosilga kirgan. Hosil yig'ishtirdik. Yig'ishtirib oldinglar, ha? Bu ham eksport qilinadimi? Bu hozircha o'zimizning mahalliy bozorga chiqarildi. Niyatlarimiz bor. Kelajakda necha gektar maydonda bu? 10 gektar maydonda yetishtiryapmiz hozir. A kimdir sizlarga tavsiya qildimi buni yoki o'zingizlar tajriba sifatida? Bizni o'zimizda konsultant agronomimiz Fransiyadan Mr. Fabian. Shunaqami? Ular bilan hamkorlikda, ular maslahatlari bilan o'zimizga keltirdik bu noklarni. Sizlarda o'sha firmalarda maslahatchisi, konsultant shunday? Ha. Fransiya. Bu Fransiyadan kelgan nok O'zbekistonga qanday moslashtirildi? Bu 2 yilda darhol moslashib ketmaydi-ku. Bu bizga moslashishi juda ham oson bo'ldi. Fransiyani aynan shunday shahardan keltirilganki, ularning iqlimlari bizning iqlimga juda ham bir xillik bor ekan. Bir xillik bor ekan. Fransiya ham o'sha dengiz Ummon bo'yidagi davlatda endi u qanday bir o'xshashlik bor ekanda? Bor ekan, xuddi shunday joyi, shunday keltirilganda hech qanday muammo tug'dirmadi ko'chatlar, kasalliklar ham unchalik ko'p emas. O'zini xuddi o'zimizning mahalliy bog'larga o'xshagan. Hammasini qulay boshqarsa bo'ladi. Hosildorligi juda yuqori, yaxshi. Biz kutgandan ko'ra ancha yaxshiroq bo'ldi. Bitta ko'chatdan qancha hosil oldinglar? Bir dona ko'chatdan 10 kilo, 15 kilogacha hosil bo'ldi. Demak, 2 yil, 2 yil. Endi keyingi yil, undan keyingi yillar, yillar davomida demak ko'payib boraveradi. Keyingi yillarga mo'ljallayapmiz. Gektaridan 25-24 tonnadan olishni mo'ljallayapmiz. Maqsadimiz bor, xuddi shunday. Misol uchun Toshkentga kelgan fransiyalik sayyohlar agar bu yerga keladigan bo'lsa, o'zlarida yetishtirayotgan nokni ko'rib hayron bo'lsa kerak. Albatta, albatta. Chunki agroturizm biz maqsadimiz sayyohlarni mana shunday bog'larga jalb qilish va bu yerda o'sha yetishtirayotgan mevalarni ularga ko'rsatib va O'zbekistonda mana shunaqangi shirin mevalar bor deb biz tanishtirishimiz kerak. Kelgusida qanday rejalar bor?
Kelgusida maqsadimiz shaftoli navini o'zimizga olib kelmoqchimiz. Ular ayni hosildorligi juda ham yuqori bo'lgan shaftoli navlaridan 8 gektar maydonga ekish niyatimiz bor. Demak, qadrli muxlislar, O'rta Chirchiq bo'ylab bizni sayohatimiz davom etadi. Endi biz navbatdagi hududga boramiz. Ya'ni O'rta Chirchiq tumanida chorvachilik sohasi bilan yaqindan tanishamiz. Bu sohada ham tuman nihoyatda ilg'or. Buni borganda ko'ramiz. Biz O'rta Chirchiq tumanidagi chorvachilik va naslchilikka ixtisoslashgan agrofirmadamiz. Bugun bu yerda o'sha Germaniyadan keltirilgan zotdor mollarni ko'paytirish naslchilik shug'ullanadi. 14-yildan faoliyat boshlaganmiz. Galshtin zotini Germaniyaga borib olib keltirdik. 2 oy 3 oylardan keyin bular ko'payishni boshladi. O'zimizda vashta tug'dirib, shu yerga moslashtirib, u har bittasi kam 15 litrdan 40 litrgacha sut beradi. Hozir nechta buzoq tug'ilganlar? Tug'ilganlardan bu yerda o'zida bir xo'p. Sut ichayotgan 2 oylik 3 oylikdan hisobga olsangiz bir 50 ta buzoq bor. 50 ta buzoq bor. Yangi tug'ilganlar ichkarida, yangi tug'ilganlar bor, u yerda 25 tacha bor. Ichkarida ham bor, xos tashqarida ham. Ha, bu tashqariga chiqqan. Bilan joyini almashtirib turamiz. Kun ko'rish kerak-da bular. Doniyor agrofirmada bu mollardan tashqari demak, otlar, tuyalar ham bor ekan-a? Tuyalar ham bor, ha. Ular ham ko'paytiriladimi? Ular ham, xudo xolasi kelajakda ko'paytirib, qo'shqin jup-jup qilib olib kelyapmiz ulardan. Tuyalarni 2 o'rkachli bizda, 1 o'rkachligi hamma yerda bor, 2 o'rkachligi hozir kamayib ketdi hozirgi holatda. Ularni naslini ko'paytirish uchun xudo xolasi bu yerda ko'paytirish sekin-sekin bor, ularga sharoit. Otlar ham bor, otlardan ham. Qanaqa otlar bor? Axalta kiyimli otlar bor. Nasldor otlar ekan. Nasldor otlar, ha. Ulardan ham xuddi shunaqa naslni saqlab qolib, sal ko'paytirish maqsadida. Ulardan ham bor. Keling unda borib ko'ramiz. Hozir biz, demak, agrofirmani yana bir yo'nalishini ko'ramiz. Germaniyadan, masalan, Yevropadan olib kelinadi-da bu qora mollar. Qancha vaqtda ular mana shu O'zbekiston hududiga moslashadi bu mollar? Endi darrov kelgandan keyin yana olib ketmaydi, to'g'rimi? Birinchi yili kelishda qiyin, bari qiyinchilik bo'lgan, qiyinchilik chunki u yerda aslida ularda kompyuterlashtirilgan, rivojlangan hisobiga shunga yarasha biz ham sharoit qilib beramiz. Mollar kelganda shunga yarasha. O'sha yerda muhitni bu yerda yaratib berasizlar. Narsani, ha, shu yerda. Endi ob-havosini yaratib bermasangiz ham, u yerdagi sharoiti bor bizada. Xuddi shunaqa. Yotishi, yeyadigan ratsionlari. Ratsionlari. Bitta farq ob-havoda. Ob-havoda. Lekin shu o'sha ko'nikib ketadi, yo'nalishga tushib ketadi. Bu qiyin bo'lgani yo'q. Oson bo'ldi, sizlar tushib ketishingiz. Mana o'sha otlarimiz. Otlari. Bular urg'ochilari. Urg'ochilari. Bular ham hammasi bo'g'oz. Bular bo'g'oz. Bo'g'oz hammasi. Xohlasa bulardan ham olamiz nasl. Olinadi, nasl olinadi. Axaltekin. Necha yil bo'ldi mana shu axaltekin otlarni olib kelinganiga? Biz bu yildan boshladik buni. Bu yildan boshladik. Bu yilgacha faqat chorvani o'zi edi. Bu yildan boshladik buni. Bularni ham sekin-sekin yo'nalishga tushiryapsiz. Yaxshi-yaxshi zotlarni olamiz. Nechta bor mana shunaqangi axaltekin otlardan? Tekindan hozircha urg'ochilaridan bir 10 ta bor. Erkak zotidan qorabayir, axaltekin yana bir ikki xil zotlari bor. Ulardan bir 4 tadan 5 ta bor. Chunki bularni o'ziga naslni o'zinikiga qo'yamiz-da. Nima maqsadda shu otlar boqilyapti? Bu endi faqat zotini ko'paytirib kelgan. Ko'paytirib yaxshi bo'ladi, masalan, uchun zotini ko'paytirib foydalansangiz ham bo'ladi, ancha-muncha foyda. Keyinchalik yo'l yo'nalishga qo'yib olib, sarim nimalar bo'ladi. Musobaqalar, ot musobaqalari. Ha, ot musobaqalarini tashkil etish. Olib chiqqanimizda, hozir erkaklarni ko'rsataman. Olib chiqqanimizda 2-3 o'rinni olib keldi otlarimiz. Otlaringlar, ha? Chopishdi. Masofaga chopishdi. Shularda ham 3-3 o'rinni olib keldi otlarimiz. Bu ham axaltekin, qora bayir qaysi? Bu yerda yo'q-a qora bayir. Qora bayir ichkarisiga kirib ketdi. Hozir chiqqan otlarimizni ko'rsataman. Mana shu agrofirmada
2 yurkaşlı tüyelerini ham köpeytiriş yolge koyulubdu bu juda yaxşı. Qayerdan olib kelingan dediniz? Tüyalar özümüzde bor edi bu. Kichkinasini, ikkita kichkina bolasini olib kelib, yetishtirib, tüyani bir 3 yil, 4 yil oldin kelgandi. Katta qilib, mana ikkalaligini hozir ikkitadan to'rtta qilib, to'rgachli ikki xili bor, jigarang turi bor, ko'ksima yong'oq yaltiroq turi bor. Shulardan endi bular hozir bo'g'az holatida. Bularni bolalarni olib, bularni ko'paytirib bularni foydasi ancha muncha suti. Suti nihoyatda foydali-ya buni. Kasalliklarga foydali. Kelajakda sutini ham yo'lga qo'yib boramiz, Xudo xolasa. Necha yoshda mana shu tuya? 5 yosh. 5 yosh. Biz hayvonot bog'ida ko'rardik tuyalarni, demak, mana qarangki, agrofirmada tuyalar ham ko'paytirilyapti ekan. Demak, kelgusida bu yo'nalishda ham katta qiziqishlar bor ekan, ko'paytirish bor. Otlar nimagadir chiqmayapti? Kam akani? Ichkaridan. Ichkarida bo'lsa kerak. Ichkarida bo'ladi. Qadrli muxlislar, demak, biz O'rta Chirchiq tumaniga sayohatimiz davom etadi. Navbatdagi manzilimiz O'zbegim otlari bo'ladi. Bu yerda ko'proq otlarni ko'rishimiz mumkin. Hozir ko'rayotgan otlarimiz kamroq ekan, ichkarida ekan. Demak, otlarni ko'ramiz. Ya'ni axaltikin, qora bayir, nasldor otlarni boqilishi va sport musobaqalari bilan bog'liq jarayonlar bilan yaqindan tanishamiz. Hozir O'zbegim otlariga boramiz. Mana biz hozir O'rta Chirchiq tumaniga qarashli O'rta Saroy qishlog'idagi ot zavodidamiz. Ot zavodi bu nafaqat viloyatda balki respublikaga ham tanilgan bo'lsa kerak. To'ppa-to'g'ri aytasiz aka, bizning hozirgi kunda ot zavodimiz O'zbegim ot zavodi. Nafaqat axaltikin turkman zotlari, balki ingliz tozaqonli zotlari, arab tozaqonli zotlari hamda Yevropadan keltirilgan yirik sportga moslashgan otlar bilan, ya'ni hamda o'zimizning O'zbekistonning milliy oti bo'lgan qora bayir bilan shug'ullanamiz. Nechta xil zot turi bor dedingiz otni? Bizning otxonamizda asosan axaltikin zotlari, arab tozaqonli zotlari hamda ingliz tozaqonli otlariga moslashgan. Bu qaysi tur? Bu axaltikin turkman zotlari. Eng mashhur axaltikin Turkiston otlari. Turkiston otlari. Ot zavodimiz 1995 yildan beri boshlab faoliyat yuritadi. O'shandan buyon men ham bilan shu otlar chekyapmiz. Hozirgi kunda o'sha O'zbekiston xalqiga, O'zbekiston yurtimizga toza otlar, naslli otlarni yetishtirishga qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Otxonamizda hozir asosan ona otlar ko'proq, axaltikin va ingliz, arab otlari bo'yicha kurashlarni ko'paytirib, xalqimizga toza otlarni yetishtiramiz. Otlarga alohida bir parvarish kerak, to'g'rimi? Albatta. Bu chunki chorvachilikda bu ot nihoyatda katta ahamiyatga ega. To'ppa-to'g'ri aytasiz aka. Otlarda har kuni kunlik rejim ovqatlanish qoidalari bor. Xashak, yem, o'z vaqti soatma-soat berilib va sport bilan shug'ullanadigan otlarimizda o'z vaqti sport ertalab mashg'ulotlari bor va kechki mashg'ulotlari hammasi o'z vaqtida olib boriladi. Demak, musobaqalar ham o'tkaziladi? Albatta. Otxonamizda asosan bir yilda bir marta eng dunyodagi nufuzli bo'lgan musobaqa Turkiston marvarida degan musobaqamiz bor, butun jahon bo'yicha keladi va jahon chempionati ham deyiladi. Dunyodan kelgan axaltikin zotlari qatnashadi. Uzoq masofaga chopish bo'yicha. Ingliz otlari haqida ham gapirdingiz. Ingliz otlari, ular qanaqa otlar? Ular nimasi bilan farq qiladi? Masalan, axaltikin otlari bilan ingliz otlari orasida nima farqi bor? Axaltikin otlari eng qadimgi otlar ekan Turkiston. Buni qachon paydo bo'lgan hech kim bila olmaydi. Daryo Amir Terimov bobomiz ham o'sha o'zlarining sog' anaqalarida 2000 dan ortiq axaltikin zotlaridagi otlar bo'lgan. Yo'q, tan sog'lari. Ingliz otlariga kelsak, ular yaqinda 18-chi asrdan keyin paydo bo'lgan otlar. Asl ota ot yo arab yo turkman ot yotlardi. Ingliz otining kelib chiqishi ekan. Bizga yaqinroq bo'lgani bu axaltikin otlari, endi baribir bizni hududimiz. Cho'l otlari, cho'l otlari, iqlim otlari va arab otlari ham quruq iqlim. O'zi ikkalasi eng toza qonli ot deb hisoblanadi. Toza qonli. Uchinchi yangi inson tarafdan qilingan ot ingliz otlari. Ingliz otlari, ha. Dunyoda eng tez chopadigan ot hisoblanadi.
En akıllı ve en tez yapabildiğin ot hesaplanadı. Bugün günde mesela mamlakatımızda turizmi rivojlantirishga katta e'tibor qaratilyapti. Shu maqsadda qarorlar, farmonlar chiqarilyapti. O'rta saroy Toshkentga yaqin hudud hisoblanadi. Toshkentga kelgan mehmonlar albatta o'rta saroyga ham keladi. Albatta mana shunday ot musobaqalarini ko'rish ishtiyoqi ham baland sayyohlarda. Bu borada qanday bir tayyorgarlik ishlari bor sizlarda? Albatta, o'sha sayyohlarni o'sha o'rta saroy hududiga, ya'ni o'sha tumanimizdagi o'sha ot zavodi hududiga chaqirib turiladi doimiy ravishda. Ya'ni o'zi har qanday sayohatda ham otga bo'lgan qiziqish yuqori hisoblanadi. Ya'ni ot sporti bu eng yaxshi qiziqarli ot sportlaridan biri hisoblanganligi uchun albatta Toshkentga eng yaqin ot chopar bo'lgan shu o'zbek otlarini ot choparida doimiy ravishda kelib o'sha sayyohlar eng mashhur ot zotlarini ko'rish uchun doimiy ravishda kelib turishadi. Ya'ni bu yerda mana shu ot zotlarini ko'paytirilgan holatlari bor. Ya'ni juda ham ko'p bu yerda parvarishlanadi va ular faqat o'sha otlarni parvarishi, yeb parvarishidan tashqari bu yerda o'sha yosh sportchilarga professional sportchilarni master-klasslari ham doimiy ravishda bu yerda o'tkazilib turiladi va ular shularni ko'rish uchun doimiy ravishda sayyohlarimiz kelib turishadi. Kelib turadi-da. Bugün sayyohlarni jalb etish maqsadida qanaqa tadbirlar o'tkazilyapti? Ulug'bek aka, otxonamizni ko'rdingiz, hamma sharoitlar bor. Mana shu oilaviy kelib otga sevuvchi insonlar uchun yoki mahalliy turistlar uchun otga sevuvchi barcha insonlar uchun hamma sharoitlar mavjud. O'shanga maxsus murabbiy trenerlar o'rgatib qo'yilgan va o'zlariga ham, bolalariga ham o'rgatish uchun hamma sharoitimiz yetarli. Agar misol uchun mana shu mana hozir O'rta saroy qishlog'idamizda mana shu yerdagi yoshlar kelgusida shu ot chopar shu masalan otga qiziqib ot sport bilan shug'ullanuvchi bolalar bo'ladi-yu o'zi qiziqadi. Shunaqa yoshlar ham chiqsa ularga bir qanaqa bir imkoniyatlar yaratilgan. Mana shu ot sportiga o'zini bag'ishlayman, otga qiziqaman degan yoshlarimiz uchun 12 yoshdan qabul qilamiz. Va ularga ot sirlarini o'rgatishga murabbiylarimiz harakat qilishadi va kelajakda ot sohasi bo'yicha o'qishlar uchun kirish uchun rahbarlarimiz ularga yo'l-yo'riqlar qo'yilgan. Imkoniyatlar berilgan. Demak, nafaqat musobaqalar o'tkaziladi bu yerda, balki o'sha mashg'ulotlar, to'garaklar ochilib, shu ot sport turlarini o'qitish yo'lga qo'yildi. Albatta, 12 yoshdan qabul qilaman deb aytdim. Ota-onalar bilan keladigan yoshlari, masalan, qiziqadigan yoshlar ham bor-ku. Ular uchun ham har xil kichkina pony otlarimiz bor, ko'rgazmali tomoshalarimiz bor. Sharoitlar shuncha qilinganki, maza qilib miriqib davom ketishadi. Qadrli muxlislar, biz O'rta Chirchiq tumanidagi Navobod naslli farandachilik xo'jaligidamiz. Eslatib o'tamiz, mamlakatimizda karantin yumshatilgani bilan, lekin albatta bunga amal qilishimiz kerak. Bu o'zimiz va yaqinlarimiz uchun. Shuning uchun hozir biz maskalarni yechamiz, chunki maska bilan suratga olishni qoyilda qiyin. Lekin oradagi masofani saqlagan holda ish jarayonini boshlaymiz. Rustam aka, xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Charchamayapsizlarmi? Rahmat, rahmat. Bu parandachilik xo'jaligi tashlandi holatda bo'lgan ekan-a? Yillar davomida yotgan, endi mana qarangki, yangi bir texnologiya asosida, aytaylik o'sha Koreya texnologiya asosida jo'jalar ko'paytirilyapti ekan, yana yangi ishlar olib borilyapti ekan. Keling, mana shu jarayon bilan bir yaqindan tanishsak, suhbatlashsak. Ulug'bek aka, to'g'ri aytdingiz. 2019-yilgacha ushbu xo'jalik O'rta Chirchiq parandi korxonasiga tegishli bo'lgan. 2019-yil iyun oylarida ushbu xo'jalikni Navobod naslli parranda fermer xo'jaligi sotib olindi. Bu hozirgi turgan shu xo'jaligimizni umumiy maydoni 50 gektardan iborat. 63 ta tug'i boqish sexlari mavjud. Undan tashqari omborxona, boshqa binolar ham mavjud. Ushbu
xo'jalik binolari bizga olguncha juda ham bir achinarli holatga kelib qolgan edi. Devorlari nuragan, shu tom qismlari umuman yoroqsiz holatga kelgan edi. Umuman ichida texnologiya degan narsadan hech narsa qolmagan. Asar ham yo'q edi. Shuni oldik 2020-2021-yillarga uch bosqichga bo'lib ushbu xo'jalikni qaytadan tiklashni o'zimiz oldimizga bir maqsad qilib oldik. Ya'ni bir har bir bosqichimizda 15 tadan sexni kapital ta'mirlab, uningga yangi texnologiyani olib kirib, joylashtirib, naslchilik xo'jaligini bir yaratish maqsad qilib oldik. Hozirgi kunga kelib mana ushbu 3 ta bosqichimizdan 2 ta bosqichini o'tib bo'ldik, ya'ni 30 ta sex o'zini faoliyatini yurgizmoqda. Big Hertzman degan korxonani texnologiyasini olib kirib o'rnatdik. Vengriya davlatidan naslchilik materiallari, ya'ni jo'jalarni olib kelib joylashtirdik. Hozirgi kunda parvarishlab kelmoqdamiz. 3-chi bosqichimiz ishga tushgandan so'ng ushbu xo'jalikda 330 ming bosh naslli ona tovuq yetishtiriladi. 40 milliondan oshuv inkubatsion tuxum ishlab chiqaradi. Bu yillik ishlab chiqarish quvvatimiz. Ya'ni O'zbekistonda emas, SNG davlatlarida ham desa bo'ladi, eng katta naslchilik xo'jaliklaridan biri bo'ladi. Xudo xolasa biz o'z mahsulotlarimizni nafaqat mahalliy parandachilik xo'jaliklariga, ya'ni jo'ja yetishtiruvchi ishlab chiqaruvchi inkubatorlarga, undan tashqari hozirgi kunda Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston hamda Afg'onistondagi hamkasblarimiz bilan, ya'ni tovuqchilik xo'jaliklari bilan keskin muloqotlar olib boryapmiz. Ya'ni qisman eksportga ham chiqarishni boshlaymiz. Hamkorlik albatta, albatta hamkorlik muloqotlar boshlangan bilan. Hozir Vengriyadan jo'jalar olib kelib, ko'paytirilyapti degan-a. Albatta. Vengriya davlatidan 2019 yil 14 dekabrdan boshlab partiya-partiya qilib olib kirishni boshladik. Ya'ni har bir partiyasi 38600 ta jo'ja olib kiriladi, joylashtirilib, orasida bir haftadan uzilish qilib 3-3 partiya olib kirildi. Ya'ni 1-2 zonamiz. Biz hozir maxsus kiyimlarda, demak, o'sha tovuqlar. Albatta, bu ona tovuqlar tuxumga kirgan ona tovuqlar. Mana ulug'bekka bu tovuqlarimiz fevral oyida 2020 yil fevral oyida kelgan. Vengriya davlatidan jo'ja holatda olib kelganmiz. Mana hozir tuxum berib parvarishlab yetkazdi. Hozir bu yerda o'sha ulardan tuxum olish jarayoni, to'g'rimi? Chunki bizning maqsad ham shu bu tovuqlardan naslli ona tovuq bo'lgani uchun inkubatsion qilinadi. Mana mana shu avtomatik ravishda terib olamiz tuxumlarni. Mana mana shu inkubatsionni tuxumlarimiz. Bu yerda birlamchi sortirovkadan o'tadi bular. Ker tuxum, toza tuxum, misol uchun katta kichkina qilib birinchi sortirovkadan o'tadigan keyin keyingi etapimizda yana boshqatdan sortirovka qilinadi bu tuxumlar. Shu bizning keyingi manzilimiz Nurafshon shahri yaqinidagi baliqchilik xo'jaligi bo'ldi. Ibrohim aka, bu baliqchilik xo'jaligini qachon ochgansiz? Bunga nima sabab bo'lgan? Baliqchilik xo'jaligini 2016-yildan beri yurg'izib kelyapmiz. Baliqchilik xo'jaligini yurg'izishimizdan sabab o'zbek xalqiga shu go'sht mahsulotini oshib ketmasligini oldini olish maqsadida 2016-yildan beri faoliyat ko'rsatib kelyapmiz. Baliq boqishni hadisini olibsizda unda? Ha, albatta. Ancha yo'l urug'ini oldi. Yo'q. Eng ko'pchilik aytadi, az suvni qo'ysa, baliq tashlansa bo'ldi, baliq bo'laveradi deb o'ylashadi, lekin uni o'ziga yarasha bir qiyinchiligi, nima deydi, o'ziga yarasha bir tashvishlari borligini bilishmaydi. Bor, bor. O'ziga yarasha og'irlik, yengil taraflari bor. Bu baliqchilikni hozir biz 2007-yili o'zimizni davlatimiz orqali
Xitoy Respublikasiga borib 4 ta mamlakatda bo'lib, hali tajriba almashish maqsadida o'rganib keldi. Biz o'tdan bu suvni kislorodlashtirish, aeratorlar, keyin baliqning ovqatlari tarqalib ketmasligi uchun, begona baliqlar yemasligi uchun baliqlarga granula deydi, shu baliq ovqatlarini granulator orqali granulalashtirib beryapmiz hozir. Keyin shu sazan baliqlarini, chavaqlarini o'zimiz yetishtiryapmiz mana ko'lda. O'zingizlar yetishtirasizlar. O'zimizni tashqaridan olmayapmiz. O'zimiz yetishtiryapmiz shu baliqlarni. Keyin baliqlarni yangi sortlari mana koya baliqlarini olib kelib, bu Xitoydan kelgan baliqlar, bu baliqlar hali qizil go'shtli koya baliqi deyiladi. Shularni yetishtirish, shuni yana chavaqini yetishtirish yo'lga qo'yamiz hozir. Shu narsalarni amalga oshiramiz hozir mana. Yiliga qancha baliq? Hozir biz bu ko'llarimizda hozir gektariga 2 tonna, 2,5 tonna baliq olyapmiz. Hozir shuni biz 3 tonnaga, 3,5 tonnaga yetishtirishga harakat qilyapmiz. Hozir shu gektaridan baliqlarni. Nechta xil baliq turi bor endi? Hozir bu yerda bizani baliq turlarimiz asosan do'ng peshana deyiladi, tastologik baliqlari, keyin sazan, karp oilasi deyiladi, sazan baliqlari, amur, piostri, laqqa, o'sha yangi mana koya baliqlarini ko'paytirish yo'lga qo'yamiz. Shunga o'xshagan, undan tashqari yana yovvoyi baliqlar bor, karas, sudak degan baliqlar. Bu tabiiy, tabiiy, yo'q, bu tabiiy baliqlar ham bor. Hozir bu yerda 3 ta ko'l. Bu o'ng tarafimizdagi ko'lda, bu o'ng tarafdagi ko'lda asosan chavoq yetishtiramiz. Bu chavoqlarni keyingi yilga bozorbob bo'lgungacha mayda baliqlarni bu kichkina ko'lda yetishtirib olamiz. Katta ko'llarda asosan shu xaridor bob, bozorlarimizga bob bo'lgan 2 kilo, 2,5 kilo, 3 kilogacha bo'lgan baliqlarni yetishtiramiz katta ko'llarimizda. Endi Ibrohim aka, masalan, sayyohlar keladi Toshkent viloyatidan, mahalliy turistlar kelishi mumkin. Ko'l tomosha qiladi, baliq olib kelgan bir sharoit bormi? Bizda dam olishga kelganlarga, ekoturizm mana, agroturizm, shu sohalarga biz hozir keng yo'llar ochib berilyapti. Biz bu yerga sayyohlarni taklif qilib, dam oluvchilarga baliq ovlash, yoki bo'lmasam suv havzasida hali oilaviy dam olishlar, yoki bo'lmasam turistlarga bu o'zimizni ishlarimizdan ozgina ma'lumotni berib, ma'lumot almashish, shu sohalarda bu narsalarni biz yo'lga qo'yibmiz hozir. O'shanga hozir mana bizda mana baliqchilar kelib tutishyapti. Bular dam olib ketishadi. Ozgina suvdan mikroklimat, yurenali dam olishi, insonning o'zini taftini olishi sohalarda bizani ko'limizda bu baliq tutish, ekoturizm, insonlarning dam olishi keng ravishda yo'lga qo'yilgan ancha. Kelgusida bir masalan endi keladi-yu dam oluvchilar bu o'ziga xos bir joy qilsa bo'ladimi yoki bu yo'q. Hamma sharoitlar bor bu dam oluvchilarga. Kelajakda biz har bitta kelgan odamga hali tapchan deydi sharoitlar yaratib, shu odamlar shu yerda oilaviy dam olib ketishiga keng sharoitlar yaratyapmiz. I mana suvni o'rtasiga odamlarni dam olishiga shu orollarni tashkillashtiryapmiz hozir. Uning ustiga bu ko'l atrofida tungi baliq ovlash deyiladi. Shu tungi baliq ovlashga biz chiroqlashtirib, stalbalashtirib shu ko'lni tungi holatda yorug'lashtirish ham yo'lga qo'yibmiz hozir. Mana baliqchilar kelib baliq ovlayapti ekan-da. Baliqchilar kelib baliq ovlashyapti. Baliq yo bular sayyohmi? Bular yo dam oluvchilar bizga kerak. Bular dam oluvchilar, sayyohlar. Keyin haqiqiy hali baliq tutadigan baliqchilar ham kelishadi hozir bizning ko'limizga. Rejalar qanday endi Ibrohim aka kelgusida? Rejalar endi shu baliq ko'llarini kengaytirish, baliqlarimizni kiloyasini mana o'sha Xitoy Respublikasida o'rganib keldi. 1 gektardan 30 tonnagacha olishar ekan baliqni. Shunga biz ham hozir hali oqsillarni ko'paytirib, baliqlarga soyalar qo'shib beryapmiz. Shu baliqlarimizni o'zbek xalqiga shu kilolarini ko'paytirib, sifatini yaxshilab, mazasini yaxshilash maqsadida harakat qilyapmiz hozir mana shu ko'limizda. Baribir tajribada gap ko'pda. Albatta, albatta. Chet davlatlardagi baliqchilik faoliyatdan tanishib, bu yerda o'sha narsani qo'llash bu katta ahamiyatga ega. Juda katta ahamiyatga ega. Bu bizga juda ham qo'l keldi. O'tdan bizga ko'p narsa o'rganib keldi. Xitoy Respublikasiga borib. Darhaqiqat suhbatdoshimiz ta'kidlagandek, bugun agroturizmni rivojlantirish uchun bu yerda keng imkoniyat yaratilgan. Demak,
imkoniyatdan to'g'ri foydalanib bilish kerak. Bu agroturizm ko'rsatuvi edi. Xayr, salomat bo'ling.